Arashanmikan yoki qirg'iz parodamikan, qanaqadir qo'chqorlar. Sariq qo'y zotidan. Urug'likka, naslga, sovliqlar uchun qo'shga ekan. Eti yaxshi. Aka, narxlarini qancha deyapsizlar? 10 milliondan kami bor. Taroziga qo'yib bermaymiz, a? Qanchadan qo'yib beramiz, aka? 83 dan. Dastavka bor, a? Nomer aytib qo'yasiz. 91lik. 281 38 28. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, a? Namangan bo'ylab dastavkasi bor ekan. Bemalol 24 7 qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana arashana aka bu. Dumbalari tekisligi. Qo'ydi nuqsoni yo'q. 21 quloq. Qulog'i 21 santimetr. Yangi Tishi aka. Ektish. Oldini ko'ring. Oldi mana yirik. Mana shu qo'y alaf terib qoldi. Aka, bu zotga olinadimi? Nomer aytib o'tib ketasiz aka. 95lik. 95lik. 414 414 61 71 61 61 63. 61 63. 90 boshida aytib bering. 95lik. 95lik 414 414 61 63. 61 63. Uyda yana bor, a? Uyda bor. 20 ta bor. Uyda 20 ta bor. Hammasi shundan aka. Bunaqa bundan ham yaxshisi. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, bundan ham zo'rlari bor ekan. Qo'chqor zo'ri mana yirigidan. Hoji aka, tishini bir ko'rsating, tishidan boshlaylik. 6 tishi. Nechta? 6 ta. 6 tish. Taroziga qo'yilganmi, hoji aka, qo'y? Yo'q, taroziga qo'yilmagan. Taroziga qo'yilmagan, lekin ancha yirik qo'y. Hoji aka, qulog'i? Qulog'i 20 plus. Qulog'i 20 plus. Vazni taroziga qo'yilmagan ekan. Narxini qancha deyapsiz, hoji aka? Narxini 2000 deb aytdik. Narxi 2000 dollar. Naslbop qo'chqor ekan. Nomer aytib o'tib ketasiz, hoji aka. 94lik. 94lik 036 036 35 35 38 38 38. 38. 12 viloyatga dastavkasi bor. 12 ta viloyat O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Uyda yana bor, hoji aka? Uyda bor yana. Uyda bor, sog'liqlari ham bor. Sovliqlari ham bor. Qo'zilarichi? Yo'q, qo'zlari yo'q, qo'zlari sotib bo'lindi. Qo'zilari sotilibdi, sovliqlaridan bor ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana shayton shoh qo'chqor. Odamlar kim nima deydi bilmayman, men shu qo'yni shayton shoh deyman. Hoji aka, qo'chqorlar qanchadan? Har xil aka, qaysi birini aytasiz? Ovshi narxini ayting aka, biz YouTube'ga chiqaramiz. Obshular 8dan. Narx 8 milliondan. Dastavkalar bor, a? Dastavka bor. Nomer aytib o'tib ketasiz aka. 95 95lik 076 076 03 05. 03 05. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Endi ularni oldim o'zim. Ularni ham qo'yib ketaylik. Bo'ldi, ularni ham ko'rsatamiz, hoji aka. Qaysini ko'rsatamiz, hoji aka? Voy, aka. Hoji buva, assalomu alaykum. Aka, video qilaylikmi? 10 iyun Yorqo'rg'on mol bozori 2026-yil. Mana qo'chqorni oppa dadasi dermidi? Hoji aka, qo'y haqida bir ma'lumot berasiz. Qo'y haqida. Qo'chqor sotamiz. Qo'chqor qulog'i 19-20 santimetr. Eti baland. Hoji aka, nomer aytib o'tib ketasiz. Nomer 95lik 95lik 642 642 43 43 46 46. 95lik 642 42 43 46. 43 46. 24 7 aloqa. Uyda bormi, hoji aka? Uyda qo'chqorlar bormi? Qo'chqor yo'q. Mana shu bitta qoladi. Mana shu bitta qolibdi. Sog'liqlarga qo'shadi qo'g'imdan. Sovliqlarga qo'shgani zot uchun olgan aka o'zimizda ekan. Yunglar olingan qo'zilar hammasi qo'chqor ekan. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum aka, bizdan. Assalomu alaykum. Qani? Nomer aytib qo'yasiz aka. 88 88lik 523 523 56 56. 56 56. Qo'ylar uy serob a? Serob aka. Dastavkamiz Dastavkamiz shu. Samarqand bo'ylab hamma yerga dastavka yetkazib beradi. O'zbekiston bo'ylab akada, Samarqand chegarani oxiri-yu. Ha, Samarqandgacha. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkamiz pulliga, Dastavkamiz tekin aka. dastavkamiz tekin, yetkazib berish tekin ekan. Pulini kelishasizlar, kelib ko'rsa ham bo'laveradi. Telegramdan yozsa, rasmni tashlab beraverasiz. Tashlab beraveramiz aka. Akamiz 24/7 aloqada. Aka, rahmat. Hoji aka, qo'zi qancha oldi Hoji aka? Sotilar, sotib 2,5 qilyapti, 2,5 million qilyapti. 2,5 million so'm qilyapti ekan. Qo'chqor ham so'roq. Sovliq qo'chqor Hoji aka. Sovliq. Sovliq 2,5 million qilyapti ekan. Sori sovliq, sori. Sori sovliq. Ey, mana bu yerda me deydiganidan bor ekan. Uloq mana uloq. Mana bu yerda enasi ham bor ekan. Maydon otasi ham bor ekan. Karochisi bitta oilani bozorga ochiq sotishyapti ekan bu yerda. Ota, ona, ikkita egizak bola. Ha, bu yoqda mana qo'ylarimiz serob. Biz Yorqo'rg'on mol bozoridamiz. Ana bu yerda bo'g'oz sovliqlarimiz bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum. Sovliqlar qancha deyapsiz Hoji aka? Tanlaymiz 14 millionligi bor, 10 millionligi bor, har xilda. Egizchilari ham bor a? Egiz tug'adiganlari ham bor. Hammasi bo'g'ozmi? Bo'g'oz hammasi. Bo'g'ozlikka 100% javob. 80, yo'q, 80% bo'g'oz, oldi o'zi lapillab turgan, hammasi bir joyi ekan. Ha. Endi ichida bitta yerimta 54 ta edi, bitta qo'chqor yurgandi ichida. Bitta yerimtasiga uspet qilmagan bo'lsa, hammasiga davo. Qo'ylar o'zingizdan. Ha, o'zimizdan. Qo'y Hoji akamiz o'zidan olib sotarmas ekanlar. 14 milliondan tanlab olishga Bir joyga 10 milliondan ozginadan kamaytirib beramiz. Bir joyga 10 milliondan ozginadan kamaytirib beradi. 11,5 million bermaganlarimiz ham bor ichida. 11,5 million, 12 million so'mdan sotilmaganlari bor ekan. Qo'ylarimiz holat o'ta ham zo'r holatda. 80% bo'g'oz ekan. Oldi bir oy, 1,5 oyda tug'ishni boshlaydi ekan. 10-15 kunda tug'ishni boshlaydi. 15 kun? 15 kunda, 10-15 kunda oldi tug'ishni boshlaydi ekan. Yo'qollarda bor, 2 ta, 3 ta, 5 ta, 4 ta bor ichida. Yillab turganlar. Hoji aka nomer aytib o'tib ketasiz. 93lik. 93lik. 755 755 51 01. 51 01. 01. Ismingiz nima aka? Husniddin akamizga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa sizni kanalingiz nomidan aytsa yengilroq qilib beramiz. O aka rahmat. Qani 5 topdim aka. Qani aralashgan qo'y qo'zichoqlardan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'ylar kimdan akalar? Bizdan. Narxlarni bir aytib o'tib ketamiz aka. Mayli qutulib, mayli qutulib olsiz aka. Qo'ylar Fozil. Qirg'iziston qo'zilari. Qirg'iziston qo'ylari narxini aytasiz. Narxini 4 million 500 dan. 4,5 million so'mdan kelishlardan joyimiz bor a? Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab a? O'zbekiston bo'ylab. Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab. Narx 4,5 milliondan kami bor. Nomer aytasiz Hoji aka. 99lik 375 90 97. 90 97 Telegramda yozsa qo'yda rasm video qilib tashlab berasiz Hoji aka. Qo'ylar holat o'ta zo'r holatda. Seropa tagi. Tagi serob. Ya hormi? Qaysini oling Hoji aka? Turg'izib olaymi? Turg'izing. O'zim turg'izib beraman bitta mana. Hoji aka, narxini ayting. 4,5 milliondan kami bor. 4,5 million so'mdan kami bor. Yoshi necha oylik? 4 oy 5 oylik. 4 oy 5 oylik qo'zi. Qirg'iz qo'ya bu yoqmi? Yo'q, Vohaniki. Vohanikimi? Vohani qirg'izda tez semirar ekanmi? Semiradi, yaxshi holat. Narxini aytib o'tib ketasiz. 4,5 million nomer aytib o'tib ketasiz. Qana bitta gap. 93lik. 707 94 94. 24/7 aloqada Telegramdan yozsa rasm video qilib tashlab berasiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor a? Tagi seroq 150 ta bor. Dastavkamiz bor. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkamiz qanaqa bo'ladi aka puli? Kelishlarmi? Samarqandgacha besplatно. Samarqandgacha besplatно. Undan yog'iga kelishar ekanmiz. Mayda haligi oilaviy chiqqandan yana bor ekan. Mayda enasi bor ekan. Bu sutga boqiladi echki ekan. Echki kimda? Echki. Sutga boqiladi echki ekan. Yelinlari sigir yelini bilan teng. Echki kimdan akalar echki? Mana. Buni 4 million debdi. 4 million deyapti. Debdi. 1 litr aytdilar, 1 litr kechqurun suti bor. 1 litr suti bor. Aytdilar 1 litr kechqurun 1 litr. Bir kunda 2 litr. Narxini aytib o'tib ketasiz. Nomer aytib o'tib ketasiz. 4 million ham bor. Narx tur nomerchi? 94 506 14 44. Tagi bormi, yana bormi seroqqa? Tagi seroq. Dastavkalarimiz bor. Dastavka. Takani zo'ri bor. Akani zo'ri bor ekan mana. Soqol uzun. Oqsoqolmi? Oqsoqol. Uni ham olib qo'ying, Pokistonniki. Pokistonniki? Buni narxi qancha? Narxi $600 ikkita xonasi bor. $600 deyapti. Ikkita mana otasi yo yetimchasidan bor ekan. Dastavkamiz bor aka. Bor, dastavka O'zbekiston bu. Aka buni ham soqsa bo'ladimi? Bunisini ham soqsa bo'ladimi? Soqsa bo'ladi, bor. Soqib ko'rsatib qo'y. Qo'lingga soq. Qo'lingizga soq. Uka. Mana suti, mana suti yog'liligi. Hamma narsa. Hamma narsa. Mana shu nomer bunga ham qaraveradi. Masha, ichkilar tagi bor. Buni ham dastavkasi bor. Qilib beramiz, ha. Bundan seropa Bor. Serob. Pokistonda echkisi ekan. Obunachilar, Betal degan zot. Detal? Detal degan zot. Hozirgi 4,5 million degan qo'ylardan kattaroq ekan, narxini endi so'raymiz. Hoji aka, narxi qancha? 43 ta. 4 million 300 ming. Hozirgi obzor qilgan qo'ylarimizda anchagina katta ekan. Vohan qo'ylari hoji aka? Vohan Jizzax. Sirdaryoniki. Sirdaryoni qo'ylari narxi 4 million 300 ming so'mdan nomer aytib o'tib ketasiz hoji aka. 94lik. 94lik 501 501 81 81 88 88 81. 88 89. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor a? Dastavkamiz bor hoji aka? Bor, bor. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkamiz Samarqandgacha bepul hoji aka. Hamma qatori. Hammasi. Siz obunachilaringizga. Meni obunachilarim uchun Samarqandgacha bepul ekan. Nomer 88 89. Mashimi? Bitta olib turing bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana mana shu nomer ekan. 94lik 151 88 89. Uyda qo'ylar bor hoji aka? Telegramdan so'rasa rasm video tashlab beraverasiz. Telegramdan rasm video tashlab beraveradi. 24/7 aloqada telefon qilishlari mumkin. Hoji aka sotildimi? Yo'q, qaytyapti aka. Qanchadan qaytyapti? Ular 5,5 dan bo'ldi aka. 5,5 dan. Ha, ko'tariladi. 5,5 dan kirdi. Ha. Nomer aytib o'tib ketasiz aka. 94lik 94lik 873 273 33 33 30. 33 30. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor aka. Telegramda so'rasalar rasm video tashlab beradi. Uyda tagi serob. Bo'pti, aka bozorlarni bersin. Keyingi videolarimiz bundan da qiziqarli va sizlar uchun foydali video bo'ladi. Bizni kuzatib borishda davom etinglar.